Selam aleyküm. Aşağıda tamam. Selam aleyküm, you big hater. Ben de ben bu mega olayla dedim. Saçlarını sarık. Boyab ne kılasın? Assalamu aleyküm. Siyan, siyan, siyan. Selam dostlar, bugün etkilerimde Namanganda bloggerler ve vlogger, tiktoker ve instagramerler için parti kılıyamız. Ve bugün mehmonlarni kutib olgani ketdi, o'zingizlar ko'rasizlar. Qaravcha, bugün qiziqarli bo'ladi. Tochno qiziqarli bo'ladi. Sizlar bloggerlar kelishdi. Mana. Mana shu hammalari blogger. Yaqinlashmaydi. Ko'rsatamiz. Orada bitta ayol kishi bor. Ammo suda prosham bo'lsa. Suda ham bo'lsa. Na vechorni xohlab prezentatsiya kelganmi? Парка келди. Миша, который кататься, блин. Миша хочет заставить меня. Он, ребята, наши тиктокеры. Давай, пошли. А юб я с тобой. Нет, бой. Досле. Ой, беги. Ой, беги. Мана. А, мана. Салам алейкум, достар. Біз әле Ялангой. Елбарадаке. Elvar adıke selam deyip koy. Selam aleyküm ya. Bu YouTube kya mı? Ha YouTube kya. YouTube kya. TikTok kya bozun aşkı da. Ha YouTube'deki neydi kanalı? Goraka. Aşağıda tamam. Goraka. Sağa. Gorakan kanalı ki Ahmet Tülemiz. Güzel zor videoları var. Doğrusu adam mazakladı. Biz kanaka videolar koyalım. Doğrusu. Harika. Har xil videolari bor, juda ham chiroyli. Ayniqsa o'sha telefonlarni bir-biriga solishtirgani, keyin avtomobillarni obzor qilgani, yumor sohasida ayniqsa juda ham bir faol qizlarimizdan hayvonot dunyosiga doir qilgan roliklarini ko'rganman. Xullas, har bitta mavzuda bor. Har bitta mavzuda bor. Mashinalarni endi qilamiz. Yuzni kosmetika qilish, soch kesish, tirnoq qo'yish, botoks nima? Botoks nima deganda nima bo'lishi? Yo'q, bunaqa. Mol boqishlari ham bor. Mol boqish. Nima haqida o'zi kanal? Nima haqida? Haqida o'zimi? Siz odamlarga bas. Nimadir berishingiz kerak, sizning hayotingiz. Yo, ayollar uchun nima bor? Prichoskalar qilish, makiyaj qilish bor. To'g'risini aytay, TikTokga qilgan videoyingizni qo'yasiz. Yo, TikTokdagilarni ham bor, popularniylarni qo'yganman. Unga tushib qo'yadilar. Yo, xullas. Qanaqa bahsmi? Alo. Yarim yalang'och chiqib olib, ularda bahsmi? Do'stlar, shu qizni kanalga bemalol patsiyasiz. Rahmat. Masalan o'zlari Sankt-Peterburgda o'qigan. Chetda o'qish uchun nima qilish kerak? Shu haqida ham ma'lumotlarga ega bo'lishlaringiz mumkin deb o'ylaysiz. Bo'ladi, menimcha turizm. Yo'q, bor. Bor, shunaqa videolarim bor. Diplom olib betga chetda o'qib, bu yerga kelib o'qish, diplomlarni o'tkazish. Diplom olib betga qo'yib yotish deganini eshitdim. Do'stlar, omad sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yeah.
qilamiz. O, davayte Сияй, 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 я пока полный ксом, раскрывать свое лицо. Я кричом, это твой вайп, это твой вайп, это твой вайп. Ana TikTok yerle. Instagram yerle. Aman ya. Ha. TikTok team. Ne başlama ama hınuma. Team. Gol team stol. Namanga. Sizlar organizator bo'lish juda ham qiyin ekan. Kuydirilgan kalla deb yurmay endi. Juda ham ko'p odam, shuning uchun hozir mana yugur-yugur bilan yurimiz. Ko'p joylar kirdi, lekin na attraksion. İ afsona landga kirdik. Katta-katta attraksionlarga tushiramiz. Blogerlarimiz, blogerlarning kanallarida o'zingizlar ham ko'rsanglar bo'ladi. Mana Misha. Да, я забываю даже. Надо завести свой блог. Вот это американские горки, высота 35 метров. Общая 45 метров. Общая длина 876. Это мегадроп. Эркин ака. Эркин ака, мана булар. Рахмат сизге шунчалик. Бизди чакырып шунчалик организатор кылясыздар. Танжолга соо болсун. Энди биздан да о холос. Колубуз көксүбүздө хамиша рахмат дейбиз. Ма болду. Юрийле чүзгө өтсө, албатта биз томонго бору келин илтимос кылабыз. Aloqaga chiqsanglar, bog'i oshnangiz ko'p. Rahmat katta. Rosa ham nuqsonlarimiz ko'p bo'ldi, chunki birinchi marta men o'zim organizatsiya qilishimda. Yo'q, umuman nuqson hech qanaqa chiqmadi. Hammasi chotki. Hammasi zo'r. Glavnisi rahmat shunchalik hurmat uchun. Xudo xolasa ertaga ham bir yaxshiroq qilamiz bundan ham. Xudo xolasa. Zo'r o'tkazilar. Ertaga yuringlar chuska oshiymiz. Rahmat. O'zingizlar kelasizlar-ku. Xudo xolasa. Короче, mana ketyapmiz hozir katta attraksionga shu Erkin akani tushiramiz. I boshqalarni ham tushiramiz mana mana bularga. I pati qilamiz. Oo, больше всего дуся. Организатором быть очень ответственно и очень, как сказать, Егора, ko'tarib gapiring, iltimos bu nima bu? Mando vlogger sizu. Yetdi, tak, mana qarang. А, я прям. Надо говорить. Я прям. Надо говорить, значит, будем говорить. Пусть говорит Москва. Пусть говорят. Хоп. Аллаху ассаламу алейкум. Хурматли юрташлар. Сталбан Ойбек Раймбердиев. Мана Нигора Хамидова. Югуреб ухлам аптала. Адреналин, да. Манго, кетамиз. Ашкент тахсы өзге келади. Ko'zimga quyosh tushyapti. Mana ko'ryapsiz. Sizlar hozir mana blogerlarimiz mana o'tirishibdi. Karantinga moslab o'tiribdi. Do'stlar, videoni Gorakxon atmetka qilayman. Endi yuklayaptilarmi? Atmetka qilaman. Bo'ldi, atmetka qilamiz, Komil aka. Aralı balandlikka chiqib ketishyapti hozir. Mana hozir 69 metrli balandlikka chiqishyapti. 69 metrli. 65, 65. Ha, 690 metrdim. Mana men bunga chiqishyapti, sizlar mana blogimda ko'rgandinglar, ko'rib ko'rishingiz. Yaxshi ko'ringlar. Logim parol. Logim parol qorin. Ha, birga baqiramiz hozir. Yo, men ikkinchisida chiqaman. Mana aka xola yaxshi borib yaxshi tushib olinglar. Bu unaqa deman. Bu ularning eng so'nggi. Lekin aka qo'rqmanglar. Yoqsa yana bir chiqib ko'rasizlar. Ko'rasizlar. Bo'ldi. Mana aka kel. Mana. Maza qilib tushinglar. Ha. Aka, men ko'rib o'tirdim. Tuyana. Ushlab. Ya aka ikkinchisiga chiqaman dedilar. Birinchi ko'rmoqchi ekanlar. Keyin chiqarganlar. Ondan keyingi holat. Nima chiqamiz? Maykisni chiqamiz. To'chini chiqasiz. Zubda yotasiz. O'zingizcha nimadir manga qarang, zubda yotdi, cho'milmadingiz-ku? Cho'milaman, cho'milaman. Zato tushdimmi? Qat tushdingiz. Cho'milsa bilmaymasiz, shu bilmaysiz. Voy, mana mencha joyga cho'milishni bilmaysiz. Oshu. Tomas Vlogs, Oybek Qasimov va boshqa populyarni blogerlarimiz. Mana. Mana 65 metrlik evlik o'shtgacha chiqishadi. Yo'lda 3 marta aylanib
tushadi past. Voy be aka, qocha aka, rozi bo'ling. Ey, pin kodni aytinglar. Parol, login parol bo'lmaylik. Do'stlar, chiqdik devalikka. Vaşı zor eken. Kim falan eken? Şuradayız. Üç sürerim de. Sürerim şimdi. Masa hatımız ama boy aldı eken. Nasıl eken? Kalebol abi. Aynı değil mi? Bu mega oval ile de. Ve zor çıkıyla azlaşı. Vaşı zor. Bana şimdi. Kim öyle laptop kırdın? Ake deva oluşu yap çıkıyorsun. Ake deva oluşu yap çıkıyorsun. TikTok yapıp git bana sana. Seninki kalib oldu. Hele kayta yaraldım ben. Kayta yaraldım. Ya yaraldın mı? Ya yaraldım. Mana bu squash'ga ketyapmiz. Manga. Men tushdim. Hech ham yuragim og'rimadim. Lekin men bu Komiljon shunda oyoqlarimni ushlab qaltirab vag'illab boshim og'ridi. Baqirish qaray. Ha, Komil aka qanday bo'ldi? Qani yo'q. Sağlıklı olacak ya, turba döndü. Kim bakırıyor? Mama bakırıyor. Ake kalem oldu. Ben şimdi oldum diyorlar, bakırıp cicana yıkıldım. Ben iki adam bakırmak bilirsin. Uyuda yürüyen diye, hatırlayacağım. Ben kutu köçede kanak kılıp bakırıp yürüyen. Atraflar da güzel. Bilen o vazlarını ben istedim ki. Atraflar, şimdi doğru. Şerikim sal, nakulayla buldu. Peki. Ne varmış yapmıştılar? Zapas kıyımları vardı ya. Lekin ben bilesin de, ben patisiyelim ciddi yapmışlardı. Hatır camliydi lan. Yengil. Çıl. Sen gitme dersin. Kani kani kani. Farkı yok. Şansın işte o kendi. Üç tane var, beş tane. Beş tane diyorsun ya. Yalnız akıllı. Kopya kopya. Banka çoçatı. Yok, Şarjörü. Yaşan yaşan gap ya. Hala sor. Ya. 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 Do'stlar hozir zor bo'ldi, sharyoringlar dedim, men o'zim ishonmasdan. Zato o'yinchoq yutib oldim. Rahmat, rahmat. Sakta o'g'il bola o'ynadi, yuta olmadi. Lekin bitta nigoraning o'zi 3 tada katta yerdi bu. Shu. Rahmat, rahmat. Mana endi o'shon qilganim keldik. Mana doniklar, biz Namangandagi bayndorlar juda ham alginaqa. Yorishadi, yorvorishadi. Sizlar, hozir biz ovqatlanib chiqdik, mana blogerlar kelishyapti. Hozir fontanga tushdik, mana mana bunaqa joyga. Hozir shu yerda muzikalni fontan bo'ladi, i lazerni show bo'ladi. Avucam 5 matam çıkardı. Selam dostlar. Bugün huzur. Bugün bize de ikinci gün. Juda ham katta blogerlardan birlari bu Zarniga Xopa. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Bugun biz
bizi mana Afsonalar vodiysining 2-kunida mehmonimizni Nigorapon juda ham zani yaxshi kutib olyapti. Va bugun sizlar atroflicha hamma blogerlar bilan vayla qilishga harakat qilamiz va ushbu vaylarni sizlar bilan birgalikda yaxshi kayfiyatda tomosha qilamiz. Sizlarni ham Namangan shahrini Afsonalar vodiysiga taklif qilamiz madaniy oilaviy hordiq chiqarib ketishingiz uchun. Mana shunaqa qilib pratishka donik. Assalomu alaykum. Bugun zo'r nima ko'rsatadi? Tipa beatboxga o'xshagan narsa, bu bilan ham alohida kontent qilamiz-da. Xudo xolasa. I mana yana do'stlarni olib kelganlar. Bular qo'shiqchi, umuman Namanganskiy nimalar? Doni Vines. Assalomu alaykum. U Doni Vines emas, bu o'zimizani Doni Vines. Bitta ko'zi Doni Vines. Namangan. Yo'q, Nargis Doni Vines. Ama Doni Vines, kesi yok, kesi yok. Şimdi çok farklı olaylar. Kırıç videoları çıkardı, çok gibi oladı haması. Mürgeli de işleyimiz. Bana komandalar bile. Hadi gel bir kişi, tamam. Gel edin. Keç kalış yaptı, kakusik de. Oğuz bir kişi de olaylar, haması keç kaladı. Yemana akelerimiz ikinci gün gelişti. Kalep oldu. Yaxshi etib oldinglarmi kechir? Bugungi taassurotlar yana bo'lishamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bugun ham aylanib, asosan ko'proq kontent kechiramiz. Shunaqa va undan tashqari bizda hozir Rossiyadan ham blogerimiz kelganlar, bilaman bitta mana kontent qilishyapti. И всё. И вот мане наделик. Ла, казал. Bu kızlar, Şirin. Lila. Я очки поправлю? Можешь? Всем приветики. Это Şirin. У меня канал сейчас, канал узбек тілі, да, лекен була білан, худа холас YouTube-ті. Как эта песня была? Какая? Ассалам. Ты вчера только... Малам алейкум, you big hater. Удья. Специально вот отсюда нужно было, да, пройти? Гитлер прошел. Гитлер. Ну, короче, бля-бля, мы с TikTok видео кулямыз. И рус тілі де, рус контент кулып, YouTube-де канал очень мокчимыз, да ханыз. Это менеджер наш. А-а-а. Менеджер. Do'stlar, aeroportga kirdik. 2-kun juda ham nasib ishlab olyapti. Hozir 2-kuniga aylanib keldilar. Bularni Oybek aka kanallarda ko'p ko'rgansiz. Prank qilganlar Oybek. Shunga Oybek bilan ko'p proyektlar qilishadi. Men Oybek aka shunaqa charchab ketdim. Dilshod. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Telefoningiz qanaqa? iPhone 7.11. Orqasi 11 ga o'xshaydi, nimaga uncha kichkina deyman. Do'stlar, biz bugun Namangan shahrida joylashgan Islom Karimov ko'chasida joylashgan Afsonalar vodiysiga tashrif buyurdik. Eng qiziq tomon 156 gektar maydonni tashkil qilgan bu maydon oilaviy farzandlar bilan xotinlar bilan kelib dam oladigan joy ekan. Shu o'rinda men ham o'z sochlaringni sariq bo'yab nima qilasan? Umliqdan pulni, ey ro'mol. Nasafining yangi qo'shig'i akamizdan. Ro'mol. Aytganmanki, bu tomoni yetib qoldim. Bu tomoni 100 bu tomoni. Valitsa. Qarachim nima deganlar? Bizi bo'g'imiz deganlarda yordam beraman deb kelib, bizi bo'g'imiz. Общий 156 гектар. Бір тарафы 146, 145 нерге тарафы нерге 76. Нормально. Общий русский как раз. Ишама. Рейжа поали. Аз рейжа болса бир нималар қиламиз? Биз ортамизда сумка бор. Эвдорадо бор. Ошалар билан битта видео қилисиз. What did you say now? What? What did you say now? What? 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 Mana mana bola ilonlarni boqadigan 20 tadan ortiq ilon bor. Odamni qo'yib yetish kerak. Mana Jahongir Farg'onadan keldilar, o'z asli qo'qonliklar. Haydi.
Qo'liga o'tkazib bering bolani. Jahongir. Pastda. Mana Jahongir 65 metr tevarakda chiqib ketyaptilar. Hozir bizga mehmon bo'lib Qo'qondan keladilar qo'shnilarni. Qo'qondan keldilar patiyimizga. Endi o'sh tevarakka chiqib ko'rasizlar oxirgi nima bo'lishini. Qurolli qilib bilan qo'yaraman mana endi aylantirib. Hop, уже кричите уж не поднимите. Qalay bo'ldi Jahongir? Yo'q, turgin. Ha, Jahongir, nima gap? Kitni ukra. Hamma kirib olasiz. Qalay o'zingiz kelasiz? Era. Yana chiqasizmi? Yo'q, yo'q, aslo. Faqat kelsinlar, faqat chiqmanglar. Suv ogohlantirib qo'yibman. Suv beraolmi? Rahmat. Mam bu qo'lda. Jon ko'p bosib yuribdi. Takvam. Kimini kim kesdi? Vallohi yana chiqolmasdi. Do'stlar, ikkinchi kunimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga to'liq videolarni olib bera olmadim, lekin YouTube sobshistvomda blogerlar olgan barcha videolarni bo'lishib boraman. Albatta kirib ko'ringlar, u yerda men ham borman. Juda ham qiziqarli bo'lgan, imini organizator bo'lganim uchun ham qanaqadir videolarni olishga ulgurmadim. Chunki endi organizatorlikka ish bilan etdan betga yugurib, mehmonlarimizga maksimal darajada qarashga, maza qilib dam olish olib ketishlari uchun hamma narsani tayyorlashga harakat qildim, lekin birinchi marta organizatsion bilan shug'ullanganim uchun ozgina qiyin bo'ldi. No, menda shunaqa katta o'pit qoldi. Video yoqqan bo'lsa, sizlardan like, podpiska qilmagan bo'lsangiz, albatta obuna, ya'ni podpiska knopkasini bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish sizlardan chiqmasin. Har bir qo'ygan yangi videolarim sizlarga uydamlaningizda birinchi o'rinda keladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, keyingi videolarimni yanada qiziqroq qilib olib joylashga harakat qilaman. Hammaga xayr, kuningiz yaxshi o'tsin. Ko'rishguncha.